Buni oldi oldi ko'tar. Sirma, sirma. Hayda hayda bir torpaydi hayda. Asta asta u bo'yicha Nozim akam qisib qo'yaman. To'xta bilan Paxtani ko'tarib olibdi. To'xta to'xta asta asta asta. Bu tuva. Hayda qani. Asta urma olib bor. Sen gaz bosma, gaz bosma sen. Asta bo'ldi. Tiysin, tiysin. Sargana. Bormi tiyib tursin. Sargana yana. Tiydimi? Bo'ldi bo'ldi. Assalomu alaykum barcha Avtoshart.uzning ashadiy obunachilari, ashadiy muxlislari, jigarlarimiz, kuzatib o'tirgan aka ukalarimiz, barchalaringizga yana bir bor assalomu alaykum deb qolamiz. Ko'rib turgan murabbiylaringizda albatta Kalxizobod, ya'niki ko'cha Chapayevga olib boryapmiz. Albatta dastlabkani olib borib, egasiga zabat qilganini ham syomka oxirida qo'yib o'tamiz. Jigarlarimiz, murabbiylar bor, murabbiylar 12,5 dan boshlanadi to 14 ming so'mgacha murabbiylar bor. Ko'rib turganlaringizdek akkumulyatori 86 lik, xuddi bu murabbiyni azakalar ukalar Esonboyga olib bordik. Ispitaniya qilish uchun 80 kilometr yurib, haqiqatan ko'rsatganmiz. Kanalda yangi bo'lgan aka-ukalarimiz ekranga telefon nomer qo'yamiz. +992 93 409 97 96 telefon nomerda WhatsApp bog'langan. Albatta yozsalaringiz jigarlarimiz, sizlar ko'pchilik, men bir o'zimman. Suratga olib albatta tashlayman. Qaysi ma'qul bo'lsa, shuni xonadonlaringizga albatta eltib olib borib beramiz. Uzoq joydagi aka-ukalarimizga albatta buni yangi labocha bilan Kalxizavodga yo'l olamiz. Kalxizavodga endi bilasizlar 100 kilometr pashtiki qo'rg'on degani. Bunga albatta yetib bormaydi zaryadi. Tembol kun kech bo'ldi. Syomka jarayonini polni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, oldinroq ham ba'zi akalar ukalar moshinga o'xshab salim blokli, ostida ikkita prujina, amortizatori bor. Kuzovda uzunligi 1.60, yeniga 1.10. Yangi marka murabbiylar ham kelgan. Aziz akalar ukalar bemalol murojaat qilaversalaringiz bo'ladi. Akkumulyatorga keladigan bo'lsak, akkumulyatori 86 lik. Bizni kuzatib o'tirgan aka ukamiz bo'lsa, albatta shu Kalxizavoddan mendan dastavka qilib xarid qiladigan bo'lsangiz, akam buni murabbiyingiz tayyor 100% garantiyasi akkumulyatorga 1 oy. Akkumulyator kam yursa, yoki birontasi ichidan ishlamay qolsa, albatta almashtirib beramiz. Gardanimizda shu. Ko'rib turganlaringizdek jigarlarimiz telefon zaryadga qo'ysa bo'ladi. Bluetooth bilan bemalol telefon eshitsa bo'ladi. Gaykalarga keladigan bo'lsak, 4 gayka, balon, средний мягкий balon, ya'niki 450 orqa va oldiga polni вокруг aylanib tushib ketaveradi. Hamma tarafi 100%, biron kamburusi yo'q. Mana ko'rib turgan bo'lsalaringiz, naborda azakalar ukalar, kulish, dankarat, ya'niki zaryadniklari hammasi o'ziniki. Дальше video davomini ko'rib borasizlar. Hay, bunisini ham bir olib qo'yay. Bu военный совет azakalar ukalar Paxtavodga ketyapti. Paxtavoddan zakaz qilgan akamiz. Murabbiyingiz pashti tayyor bo'ldi. Bunisiga keladigan bo'lsak, bunisi azakalar ukalar bu dizaynda ham bor, markalari yangi, disklari, balon 500 lik, 4 gayka, 4 ta resori bor, 4 ta amortizator bor, 6 ta prujinasi bor. Buni motoriga keladigan bo'lsak, jigarlarimiz, buni motori 2002 sanoqli murabbiylardan kelgan. Bundan yana kelish ehtimoli bor. Aka aniq 100% dal shu yog'ini kelishaveramiz. Buni ham baloni oldi orqasi aylanib tushib ketaveradi. Oldida ham tormozi bor. Oldilarni polni aylantirib ko'rsatsangiz, farlar hammasi cho'tki, biron kambudusi yo'q. Jigarlarimiz bitta bitta like bosamiz. Kanalga yangi bo'lgan aka ukalarimiz obuna bo'lib qo'yishlarini tavsiya qilib qolardik. Dal shu yoqdagi murabbiylar ko'rsating. Bu yoqdagi murabbiylar ham yangi markalarni kiygan. Albatta kam bo'lsa ham tushuntirib o'tay. Huange murabbiy Huange manaki ko'rib turgan aka ukalarimiz 5 gayka, balon 450 oldi jemisli degan aka ukalarimiz bu murabbiy ham albatta shu bugun Paxtavodga dastavka bo'lyapti. Bu akamiz ham ko'rib o'tirgan bo'lsangiz, bemalol aziz akalar ukalar mana shu murabbiy foydali buksirovkalari bor, oldi жидкостной, тормозной polni. Bular aziz akalar ukalar narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari har xil. Faqat sizlar bortiga yoki boshqasiga qiziqmangizlar. Bu yerda akkumulyator, akkumulyator so'ragan aka ukalarimiz ham 45 dan to 86 gacha akkumulyatorlarimiz kelgan. Murabbiy dizaynda, fasonlarda bironta aziz akalar ukalar чёткий model. Lobboy murabbiyni aziz akalar ukalar suratga olib tashlangizlar, qo'ldan kelgancha jigarlar murabbiyni topib berishga harakat qilaman. Yangi fara, yangi dizayn. Yangi yangi fara, yangi dizayn, mana faralari qo'ytma faralar kelgan. Двойной, ya'niki zo'r, oldida tormozli kolodkalari ham bor. Jigarlar bo'lib 4 ta amortizator, 2 resor, 2 ta prujina. Qo'lga qara, yaxshi to'g'irla. Buni oldi oldi ko'tar. Sirma, sirma. Hayda hayda bir torpaydi hayda. Asta asta u bo'yicha Nozim akam qisib qo'yaman. To'xta bilan Paxtani ko'tarib olibdi. To'xta to'xta asta asta asta. Bu tuva. Ayda qara. Asta urma opar. Sen gaz bosma, gaz bosma sen. Asta bo'ldi. Tegsin, tegsin. Salgana. Bormi tegib tursin. Salgana yana. Tegdimi? Bo'ldi, bo'ldi. Mana 13 число murabini orttiq. Qo'lni. Ichkarida konditsioner bor, hozir konditsionerga javob boqib yoqlatib o'para buni. Mana. Shu yoqqa borib sabrat qilib terib beradi. Manaki sog' salomat ortiq, endi yetib borganini syomka qilib, syomka davomida ko'rsatamiz. Ketdi mana. Mana bunisi paxta bota ketyapti mana. Gazda qan? Hayda. Bunisi ham paxta bota ketyapti. Bu avtosharti murabba qilib bu bechalarga ham qiyin tushib qoldi. Bularga na qarov bor. Mana haq qaras mana ko'rdingizmi? Haq qaras mana. Hech kim qaramay qoldi bularga. Hech kim qaramay qoldi. Bu murabba deb murabba chiqdi-yu, bu eshaklar shu qolib ketdi ko'chada. Besoyib. Jilab yordi murabba degan bular. Ha, murabbining gapirganimiz jilab yordi mana. Hay murabba kerak bo'lsa ham svetga chiqaveringizlar. Yangi turdagilari kelgan, yangi turlar. Assalomu alaykum barcha avtoshartizning ashadi obunachilari, ashadi muxlislari, ko'rib turganlaringizdek sizlarga pastdan tavsiya qilib kelayotganimiz albatta Qizilobod TV, Sayfi TV kanali, ya'niki avtoshartizdan chiqib kelyapti. Aziz akalar, ukalar, hammasi kelishilgan holatda arzon narxda buni murabini bir akamiz Moskvadan telefon qilib, ya'niki pulini tashlab uyga eltib olib borib berishdi, bizga murojaat qilishdi. Albatta buni mazkur dastavkasini bugun dastavka qilyapmiz. Ko'rib turganlaringizdek murabbi Huangi akkumulyator egilganda 86, 10 akkumulyator, ikkita amortizator, ikkita prujinasi bor. Albatta GTga keladigan bo'lsak, mana polni управляющий tyagalari bor. Balon 12 ga 500, 4 ga 2, hamma balon bir-biriga almashib tushib ketaveradi. Undan tashqari aziz akalar, ukalar, mana ko'rib turganlaringizdek bo'lsa yangi model. Mana mordalarini ko'rsating, mordalari albatta mana BMW ni qoshiga pastyan mana shu svet yonib yuradi. Ya'niki yon uchmaydi, avtomatik ulangan. Bluetooth'i bor, telefonni bu yerdan zaryadlasangiz bo'ladi. Mana oltin ko'rsatdim, telefon zaryadlasangiz bo'ladi. Mana zaryadga qo'ygan oynalari bor, hammasi qo'ydagi, hammasi 100%. O'chiramiz mana. Pult. Mana bu pulti chip bilan zavod qilsangiz, chip bilan pulti ham yoqadi mana. Bitta tablo ko'rsatib. Ya'niki bosasiz, o'chadi avtomatik. Eng qiziq joyi aziz akalar, ukalar, buni 5 qo'yaman yoki biror narsa qo'yaman desangiz, pultni bosasiz, mana toblaysiz, mana ichkari ochiladi. Mana bu zavodskiy o'zining zaryadchiklari, aziz akalar, ukalar, korobkasi. Mana bu sertifikat, firma chiqargan sertifikatlari. Mana bu qalpog'i borgandan keyin uyda qalpoqlarni qo'yamiz. Chunki deganda dastavka deganda akalar, ukalar yo'lda tushib qolishi mumkin. Xayr, bizni kuzatib o'tirgan akalarimiz kam bo'lsa ham video obzorda ko'rib boraveradi. Mana bu sedinlar, orqa sedinlasi. Jaga dal shu oxirigacha kuzatamiz. Gazini bosamiz, like unutmangizlar. Nima deb qolasiz? Uni keyin tavsiya qilib qo'ylarimiz tavsiya qiling, albatta ko'rsin, albatta yaxshi joyga ishonarli garantiya joydan albatta moral xarid qilishlaringizni tavsiya qilib qolamiz. Jigarlar, ko'pchilik ukalarimiz bunisi bunday, unisi bunday deb quloqqa tebyapti, shu narsasini ehtiyot qilib qo'yamiz. Bo'lmasa nima deymiz, akalar, ukalar, hey, hozir polni video qilib boramiz, yo'lda ketayotganini imkoniyat boricha qo'ldan kelsa u yoqqa olib borib topshiramiz, video qilamiz. Manaki, assalomu alaykum yana bir bor. Mana akamizni uyga shim ko'rsatgan murabimizni olib keldik. Farlarni jo'g'asmi bir? Mana tomoshabin aka ukalarimiz, sovetlar hammasi jonda, hammasi qo'ydavi. Поворотникlar jon qani? Mana поворотник yonbosh bilan. Buyog'ichi? Mana murabini haydab ko'rdingizmi? Mana orqa stoplarini ham ko'rsatsak, mana orqa stoplari jo'nayapti. Bu tarafi. Taraflari ham jo'nayapti. Batareyalar 86lik batareya aziz akalar, ukalar. Motor 4 burchak, zapaska balon ostida zaryadniklari berildi hammasi, dokument, mana sertifikatlari berildi zavoddan chiqqan. Orqada sedinligi bor ko'rsatganimizdek. Mana akamizga topshirdik. Mana uy egasi ikkita chip, ikkita sedinlarning kaliti, ikkita tabloni kaliti. Buni ko'rib turgan. Mana gapirib bering tomoshabinlarga. YouTube'ga biror narsa deb bering, uni murabbi ko'rdingiz, uni qabul qildingiz. Qayerga keldi bu? Mana Sultonobodga keldi. Boboxonovlar oilasiga. Boboxon Ramazonboy degan. Aha. Mana yangi murabbiy ekan. Minib ko'rdingiz, yaxshi. 2025-yil chiqqan. Yangi, hamma narsasi foydaviy. Ha. Ishlab turibdi. Mana yerdan telefon zaryadga qo'ysangiz bo'ladi, Bluetoothi bor, kans qo'ysangiz bo'ladi. Hamma joylari 100%. Bir orqaga haydan qani, orqaga oldiga bir haydab ko'rsating qani. Asta mana. Yo'q, yo'q, haydayvering, haydayvering. Haydan. Haydayvering, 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 haydang. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Oldiga haydan qani bir. Oldiga. Bo'ldi mana. Mana ko'rib turgan aka-ukalarimiz hammasi 100% chotka, biron kamudisi yo'q. Yaxshi torting-da, balandga tarang torting. Ana bo'ldi. Hay, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar deb qolamiz. Albatta mana ko'rayotgan, tomosha qilayotgan aka-ukalarimiz muravini o'zimiz dastlabki qilib akib beryapmiz. Hammasi 100%. Biron kamudisi yo'q aka. Bir oy akkumulyatorga garantiyasi. Akkumulyatordan bir podval qilsa, zaryad kam yursa almashtirib beramiz. Mayli mana. Mana biz kolxozzavodga Chapayevga yetib keldik. Avtoshartizning muxlislari Navro'zning layk bosingizlar. Xo'sh, biz egalari mana shu yerda qabul qilib oldi. Biz bo'lsa endi qaytamiz nasib bo'lsa. Tekshirib ko'rib, haydab ma'qul dedi. Hammaga nasib qilsin. Assalomu alaykum akalar, ukalar. Mana ko'rib turganlaringizdek, albatta bugun videoni boshida ko'rsatgandik. Paxtaobodga ikkita muravi, unisini ham syomka qildik kamroq. Ko'rib turganlaringizdek, buni egalariga topshiryapmiz. Albatta buni o'zidan biroz gap eshitamiz. Ba'zi akkumulyatorlar 86. Muravlar yaxshi. Buni bog' gapiring qani. Baba, man shu nevaramdan men mana muraviy oldim. Aha. Juda yaxshi. Hammasiga garantiya bor, hamma joyi soz, biron kamchilik yo'q. Kim olsa bundan baraka topadi. Boshqa boshqa deb yugurib yurmanglar. Shu birlikka boringlar, shu Navro'z degan shu hamma yerni to'g'rilab beradi. Baraka topsin, yaxshi mana shu. Hamma mana shu odamlar oladi. Gap yo'q, gap. Bir xil nimalarda olyapti, bolani yo'q, bir xil boshqa narsasi yo'q, kamchilik. Bu hammasini to'g'rilab olib kelib beradi, baraka topsin. Mayli, mayli. Ha. Ha, uyga olib kelib beryapti. Ha, zastavkasi ichida. Shu omadi tinchlik bo'lsin, savdosi barobar kelsin. Allohu akbar. Amin, Allohu Rahmat, akbar. rahmat. Mayli, xo'p. Sizlar ham baraka topingizlar, mayli. Mayli, xo'p.